yuragida stent qo'yilishi kerak bo'lgan bemorlar stentsiz davo olyapti. O't tosh kasallari operatsiyasi toshi erib ketyapti. Buyrak tosh kasallari operatsiya toshi erib ketyapti. Sababi nima degan savol berishyapti. Sababi bu sekret emas, men sirni ochib beraman. Sababi quyidagicha. Demak, bu Coral Detox programmasi bu Yevropa programmasi hisoblanib, buning tarkibida juda ham ajoyib organizmga mo'tadallashtirilgan sxema qilingan. Birinchisi bu живая va trisu hisoblanadi. Trisu to'liq yuvadi organizmni. Ikkinchisi mana pentakan moddasi bu yurakka riboza quvvat beradi. Lecitin moddasi, lecitin o't yo'llarini tozalaydi. O't yo'llaridagi o'tni toshlarni eritadi va xotirani yaxshilaydi. Lutserna, bu lutserna juda ham ajoyib narsa, alfa deydi. Juda ham ajoyib mahsulotki, qonni ko'paytiradi. Bundan tashqari bu ichaklardagi florani yaxshilaydi, ichakdagi zaharlarni chiqarib tashlaydi. Assimilyator, oshqozon osti bezining do'sti bu. Ferment sahr kasalliklariga qon tozalovchi asosiy ferment hisoblanadi. Yog'da eriydigan zaharlarni chiqarib tashlaydi. Keyingisi mana H500-5 bu nima degani? Bu kislorod degani. Ya'ni bular hammasini quvvatlovchi modda H-500. Bu bo'lmaydigan bo'lsa, bular quvvat kam bo'ladi. Shuning uchun mujassamlashgan dori-darmon, tabiiy dorilar hammasi buni pasporti bor. Mana detoks programma pasporti. Bu yerda hammasi yozilgan. Albatta buni ichgan odamda kasallik qolmaydi, sog'lomlashadi, ichki a'zolar hammasi toza bo'lib qoladi. Salomat bo'linglar.